Ona tabiatni asrash, mavjud hayvonot olamini saqlab qolish muhim masalalardan biri. Qo'yamdaryo biosfera rezervatida ham ko'plab noyob hayvonlar va o'simliklar bor. U yerdagi jonivorlarning tabiiy muhitda yashashlari uchun sharoitlar yaratilyapti. Ayniqsa, tabiatning noyob namoyandasi hisoblangan Buxoro bug'ulari aynan shu hududda ko'p tarqalgan. Muxbirimiz rezervatda bo'lib, u yerdagi sharoitlar olib borilayotgan tadqiqotlar bilan tanishib qaytdi. O'simliklarning 419 turi, hayvonlar sut emishining 36 turi, quslarning 246 turi, jonliklarning 1124 turi, balıqlarning qalpasini ushlaydigan 43 turi shu yerda hammasi ushlaydi. Bularning ichinda bir har nening o'zinidan qizilkitobga kirgan xalqaro O'zbekiston qizilkitobiga kirgan o'simlik hayvonot turlari uchramoqda. Biosfera rezervati maydoni 68717.8 gektarni tashkil etadi. Ana shu maydonda bugun mavjud hayvonotlar olami, qushlar hamda baliqlar tabiiy muhitda yashash imkoniga ega. Buxoro bug'ulari bundan ancha yillar oldin ushbu qo'rxonada sun'iy ko'paytirilib boshlangan edi. Bugun ularning soni 1500 ga yaqin, ya'ni tabiatning noyob namoyandasi butun dunyoda ana shu hududda eng ko'p tarqalgan populyatsiyaga ega. Erkinlikdagi Buxoro suvlarining parqi bu yerda 14 bas Buxoro suvining bun tuğu davrin, shaxtaslov mavsumin, hamda suvlarning rivojlanuvin, ya'ni bir so'z bilan aytganda, o'sha yerda 14 bas Buxoro suvining monitoring qiluv, buni uyrenuv orqali sirtda erkinlikda yurgan Buxoro suvlarining da nesin diagnozin qo'ya olamiz. Sebebi qancha vaqtda buning oziqlanuvi, yem, sho'p, bularning beru modarin bularning qanday hollarda jarohatlanuvini hammasini o'sha parvarishxonadagi Buxoro suvlarining negizida o'rganamiz. Tabiatda erkin yashab ko'payib borayotgan Buxoro bug'ulari bahor kirib kelishi oldidan shoxlarini to'kishadi va ularda yangidan shoxlar o'sib boshlaydi. Eng katta bug'ularning og'irligi 250-300 kilogrammgacha bo'lishi mumkin. Ushbu hududda boshqada noyob hayvonotlar, xususan qaragan tulkisi, chiya bo'ri, quloqlarining uzunligi bo'yicha chempion bo'lgan tolay quyoni va bo'rsi ham uchraydi. Lekin afsuski, biz ularni kameramiz obyektiviga tushira olmadik. Oxirgi 10 yilliklarda Amudaryoda suvning kamayib ketishi biosfera rezervatidagi o'simliklar olami uchun ham qator muammolarni keltirib chiqardi. Shu bois hududga suv olib kelish, kanal va ariqlar qozish ishlari boshlab yuborilgan. Shuningdek, mazkur yo'nalishda turizmni rivojlantirish, sayyohlar uchun ham zarur qulayliklar yaratish masalalariga ham e'tibor qaratilishi ko'zlangan. Bir tomoni Amudaryoga tutashgan, ikkinchi tomonidan tog' tizmalari o'tadigan va turli noyob hayvonotlarga ega bu maskanga turistlarning qiziqishi yuqori bo'lishi shubhasiz. Amin Qurbonyazov va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.